Kenegonlar bemalol o'tirib olinglar. Mana shu fursatdan foydalanib bu kiyoshga barcha qasosali san'atkorlar nomidan Vodiy studiyasi nomidan bu kiyoshga baxtlamiz. Baxtli bo'linglar. Nargillarda beshik ko'llardan xizmat qilish har birimizga nasib etsin. Bir juft chiroyli qo'shiqdan keyin albatta kuyovimizni, kelinimizni guvohlarni mikrofonga taklif qilamiz. To'ylar boramiz. Marhamat o'tirib olinglar. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. To'ylar boramiz. Thank you.
Kaydı abla tamam mı? Nasıl? Tabii mi?